Assalomu alaykum hammaga, hurmatli Shavot Avto kanali obunachilari. Bugun navbatdagi reklamamiz Cobalt bo'ladi, do'stlar. Sizlar uchun holati zo'r, 2019 yilda ishlab chiqarilgan mexanika korobka. Bilasizlar, hozir mexanika korobka zavoddan chiqmay qoldi. Shuning uchun mexanikaga talab kuchli bo'lib turibdi, do'stlar. Holati zo'r. Ikki dona baloni paket qo'yilgan, orqa ikkisi 50ga 50. Holati zo'r. Ikki baloni zo'r, ikki balon sal слабый roq. Salon holatlari ham zo'r turibdi, do'stlar. Mana, yurgan пробег i 140 100 kilometr yurib turibdi. Holati zo'r. Mana, родной чехол larida turibdi. Metan gazlar qo'yilgan. Metan gazlar qo'yilgan, holati zo'r. Hozir bir qator мойка yatib qo'ydik mashinada. Choco цвет da, do'stlar. Краска sine keladigan bo'lsak, do'stlar, ish o'rinda orqa krenda kichkina bir qarashning joyida и kapotni yuzunda ozgina краска лак sepilgan joyi bor. Запаска o'rinlari, hamma narsasi заводской turibdi, holati zo'r. 1 gram ayb yo'q. Buferinda ozgina qirilgan joyi bor. Endi bufer краска ga kirmaydi, ozgina карандаш bilan dezib qo'ysangizlar ham bo'ladi. Xullas, чёткий holatda avtomobil, 1 gram ayb yo'q. Aldi bamperidan ozgina qirilgan joyi bor ekan. Xullas, краска si boshqa yerida yo'q, boshqalari родной. Ko'rib tekshirtirib olaverasizlar. Motor, ходовой korobkasi чёткий holatda turibdi. Kimda kim mexanika korobka Cobalt izlab yurgan bo'lsa, do'stlar, shu videoni tashlab qo'yamiz. Narxi 108 million so'm, do'stlar. Любой avtosavdomi, mashin bozormi, solishtirib ko'rsangizlar bo'ladi. Чёткий narx, do'stlar. 2019, 140 ming yurgan, 108 million so'm, do'stlar. Yana kelishilinadi ustida, ozgina kelishib beriladi, do'stlar. Holati zo'r. Краска sini aytib o'tdim. Bir orqa krelinda bir qarishdan пятно sepilgan joyi bor. Xullas, чёткий holatda turibdi. 2019 yil, 108 million so'm. Bu videoni, do'stlar, ko'rdingizmi, срочно telefonlashib olamiz, do'stlar, chunki buning narxi arziydigan avtomobil, do'stlar. Salon holatlari ham вообще zo'r turibdi, do'stlar. Salonlar ham zo'r, ko'rishingiz mumkin. Mexanika korobka, bilasizlar, hozir уже faqat avtomatda договор berib turibdi, mexanikaga договор yo'q. Shuning uchun mexanika экономичный variant. 80lik metan gaz ham bor, do'stlar, bemalol gaz solib haydab yuraverasizlar. Holati zo'r, зазор lar ham bir tekis bo'lib turibdi. Xullas, videoga layk bosamiz, Cobalt izlab yurgan obunachilarga tashlab qo'yamiz, do'stlar. Свет ham вообще zo'r свет da turibdi yana.